bugungi darsimizda erkaklarning reproduktiv a'zolari haqida gaplashamiz bevosita mavzuga o'thishdan oldin tasvirlarimizga oydinlik kiritib ketmoqchiman demak bugungi darsimizda biz ikki xil kesmadan foydalanamiz va mana bu bizning birinchi mulyajimizga old tomondan ya'ni yuz tarafidan qarab o'rganamiz hamda bu kesma karonar kesma ya'ni peshona suyagiga parallel bo'lgani tufayli bu kesmani karonar kesma deb nomlanadi ikkinchi rasmga esa yon tomondan qaraymiz ya'ni mulyajni teng yarmidan bo'lamiz hamda ushbu mulyajimizga yon tarafdan qaraymiz ya'ni mana bunday kesma o'tkazdik va bu kesmaning nomi sagital kesma deb nomlanadi va bunda biz yuqorida aytib o'tganimizdek mulyajimizni teng yarmidan bo'ldik hamda unga chap tarafidan qarayapmiz va mana bu mulyajimizning o'ng oyog'idir endi ushbu kesmalarga oydinlik kiritib oldik va endi mana shu kesmalardi biz reproduktiv a'zolarni kattalashtirilgan holatda doskamizga chiqarib olamiz va bu yerdagi reproduktiv a'zolarni birma bir o'rganib chiqamiz shunday qilib doskamizda reproduktiv a'zolarni kattalashtirilgan <imitation> shakli va keling endi ushbu a'zolarga birma bir to'xtalib o'tamiz va birinchi bo'lib urug'donlardan boshlaymiz va keling bu yerga ushbu urug'donlarni belgilab qo'yaman ba'zi adabiyotlarda urug'donlarni moyaklar nomi bilan ham atashadi va uni ham yodda tutishingiz kerak demak urug'donlar juft a'zo hisoblanib ularning shakli ellipsimon bo'ladi va ularda uh, urug' ya'ni spermatozoidlar ishlab chiqariladi ushbu urug'donlar qorin bo'shlig'idan tashqarida ya'ni yorg'oq bo'shlig'ida joylashadi va yuqorida aytganimizdek ushbu urug'donlarda uh, spermatozoidlarni hosil bo'lishi ya'ni spermatogenez jarayoni ro'y beradi endi nega urug'donlar qorin bo'shlig'idan tashqarida ya'ni yorg'oq bo'shlig'ida joylashadi degan savol tug'ilishi mumkin keling shu savolga ham oydinlik kiritib ketaylik urug'donlar embrional rivojlanish davrida buyraklarning ostida bo'ladi va ular tug'ilishdan oldin ya'ni chaqaloqning tug'ilishdan oldin yorg'oq bo'shlig'iga tushadi va buning asosiy sababi spermatogenez jarayoni qorin bo'shlig'idagi haroratdan taxminan 2-4 gradus pastroqda sodir bo'ladi va shu sababli urug'donlar yorg'oq bo'shlig'ida ya'ni qorin bo'shlig'idan tashqarida joylashgan bo'ladi ya'ni evolutsion mana shu holatga kelgan bundan tashqari tashqi muhit harorati sovib ketishiga qarshi Uh, yorg'oqlarni himoyalovchi mexanizm ya'ni mushaklar mavjud va bu mushaklarning birinchisi bu uh, yorg'oqni olib keluvchi yoki kremaster mushagi hisoblanadi va tashqi muhit harorati sovuq bo'lganda ushbu kremaster mushagi qisqaradi hamda bunda yorg'oqlardagi teri qisqarish hisobiga uh, urug'donlar tanaga yaqinlashadi va shu yo'l orqali urug'donlar isitiladi bundan tashqari ya'ni kremaster mushagidan tashqari go'shtdor parda mushagi ham mavjud ushbu go'shtdor parda mushagi yorg'oqning terisida mana bunday butun yuzasi bo'ylab joylashgan va bu mushak qisqarganda yorg'oq terisining yuzasi qisqaradi va ushbu yorg'oq terisidan issiqlik ajratilishi kamayadi va shu yo'l orqali ya'ni ikki mushak orqali organizm yorg'oqni sovib ketishdan himoya qiladi bundan tashqari yana bir qiziq ma'lumot ya'ni nevrologik amaliyotda kremaster refleksi ya'ni kremaster mushagi refleksi tekshiriladi ya'ni son tersining ichki yuzasi qitiqlanganda bunda kremaster mushagining qisqarishi va yorg'oqni tanaga yaqinlashsh sodir bo'ladi hamda shu yo'l orqali ba'zi bir kasalliklarni hamda patologik holatlarni aniqlasa bo'ladi urug'donlarda urug' hujayralari sintez bo'lishidan tashqari yana bir muhim garmon ya'ni testosteron garmoni ishlab chiqariladi va ushbu testosteron garmonining asosiy vazifasi erkaklarda ikkilamchi jinsiy belgilarni paydo bo'lishiga olib keladi va ushbu ikkilamchi jinsiy belgilar yuzda hamda tanada sochlarni o'sishi tovush boylamini yog'onlashi, bundan tashqari mushaklarni ayollarga nisbatan rivojlanishiga olib keladi demak ushbu testosteron garmoni ikkilamchi jinsiy belgilarni namoyon bo'lishidagi asosiy garmon bo'lib hisoblanadi endi keling navbatdagi bezimizga o'tamiz va buning uchun keling doskamizni biroz tozalab olamiz va demak navbatdagi reproduktiv a'zo bu moyak ortig'i hisoblanadi va ushbu moyak ortig'i moyaklarning ustki qirrasida joylashadi ushbu mayak ortig'i uh, mayaklardan ya'ni urug'donlardan chiquvchi egri bugri kanalchalarning yig'indisidan iborat bo'ladi va ushbu mayak ortig'ida urug'donda ishlab chiqarilgan spermatozoidlarni yetilish jarayoni ro'y beradi ya'ni ularda organellalar hamda mitoxondriyalarning soni ortadi va bundan tashqari spermatozoidlarning xivchinlari paydo bo'ladi va bu yerda urug' hujayralarini yetilishini xuddi sayohatga otlanayotgan sayohatchiga o'xshatsa bo'ladi ya'ni u ham sayohatga chiqib ketishidan oldin o'zini yelkasiga osib yuruvchi ryukzagiga ovqat mahsulotlari ya'ni oziq mahsulotlari hamda kerakli anjomlarni joylashtiradi va xuddi shunday spermatozoidlar ham urug' yo'llari orqali uzoq sayohatidan oldin o'zini ichidagi organellalarni ko'paytiradi va xivchinini uzaytirib oladi moyak ortig'idan urug' uh, olib ketuvchi yo'l ya'ni adabiyotlarda ushbu yo'lni duktus deferens nomi bilan ham uchratishingiz mumkin demak urug' olib ketuvchi yo'l chiqib ketadi va u siydik pufagining orqa qismiga o'tadi va mana bu yerda ushbu urug' olib ketuvchi yo'lni siydik pufagining orqa qismiga o'tishini yaqqolroq ko'rishingiz mumkin va bunda urug' olib ketuvchi yo'l bilan birgalikda Uh, nerv hujayralari ya'ni yorg'oqqa olib keluvchi nerv tolalari hamda uh, arteriyalar va venalar birgalikda yo'naladi va ushbu to'rtta strukturaning barchasini birgalikda urug' tizimchasi deb nomlaymiz va ushbu uh, tuzilmalar ya'ni urug' tizimchasi maxsus fastsiya bilan o'ralgan va ushbu tuzilmalarning barchasi ya'ni yorg'oqqa olib keluvchi arteriyalar venalar hamda nervlar birgalikda chou kanali orqali o'tadi hamda yorg'oqqa qarab yo'naladi urug' olib ketuvchi yo'l siydik pufagining orqa yuzasi bo'ylab harakatlanayotganda ushbu urug' olib ketuvchi yo'lga urug' pufakchasining naylari qo'shiladi va bu yerda ushbu urug' uh, pufakchasini mana bunday och yashil rangda ko'rishingiz mumkin va keling ham, sidik Demek, bu yerga ham siydik pufagining orqa qismida joylashgan urug' pufakchasini chizib qo'yamiz demak ushbu urug' pufakchasida maxsus urug' pufakchasining suyuqligi ishlab chiqariladi va bu suyuqlikning asosiy vazifasi urug' uh, uh, suyuqligini boyitishdir ya'ni urug' suyuqligining oltmish foizini aynan mana shu urug' uh, pufakchasida ishlab chiqarilgan suyuqlik tashkil qiladi va ushbu suyuqlikning tarkibida juda ko'p miqdor dorda fruktoza mavjuddir va urug' hujayralari ya'ni spermatozoidlar aynan mana shu fruktoza orqali oziqlanadi va fruktozadan o'ziga ni hosil qiladi va ni o'zini harakatchanligi uchun ishlatadi bundan tashqari urug' suyuqligi e, urug'ni pshini ya'ni uning muhitini o'zgartiradi ya'ni uni kuchsiz ishqoriy muhit tarafga o'zgartiradi va bunda psh yettidan biroz balandroq bo'ladi va ushbu kuchsiz ishqoriy muhit spermatozoidlarni tirik qolishi va harakatlanishi uchun eng optimal muhit hisoblanadi va aynan shu sababli mana bu yerdagi ya'ni urug' pufakchalaridagi suyuqlik kuchsiz ishqoriy muhitga egadir navbatdagi reproduktiv tizimga aloqador bez bu prostata bezi hisoblanadi va ushbu prostata bezida ham maxsus suyuqlik ya'ni prostata suyuqligi ishlab chiqariladi ushbu prostata suyuqligi spermatozoidlarni harakatchanligini oshiradi va bundan tashqari prostata bezi o'ziga yarasha klapan vazifasini bajaradi ya'ni siydik yo'lidan kelayotgan siydikni urug' yo'liga o'tishini yoki urug' yo'lida orqali kelayotgan suyuqlikni siydik yo'liga o'tib ketishini oldini oladi va reproduktiv tizimimizga aloqador bo'lgan so'nggi bezlar bu mana bu ikkita kichik bez va ushbu bezlarning nomi kuper bezlari yoki bulba uretral bezlar deb nomlanadi va bu bezlar ham maxsus suyuqlik ishlab chiqaradi va ushbu suyuqlik eokulyatning kelishi ya'ni urug' hujayralarining kelishidan oldin ishlab chiqariladi va urug' yo'llarini hamda qin yo'llarini moylash vazifasini bajaradi ya'ni o'ziga yarasha lubrikant vazifasini o'taydi va bunda urug' jinsiy olat orqali harakatlanadi va organizmni tark etadi hamda bunda urug'lantirish jarayoni sodir bo'lishi mumkin shunday qilib bugungi darsimizda biz erkaklarning reproduktiv tizimi bilan qisqacha tanishib oldik va o'ylaymanki mavzu sizga tushunarli bo'ldi